Hammaga salom, sizlar bilan Bekxan o'rtoqligiga deb sherparoq kurtirilmadiga xush kelibsizlar. O'rtoqlar, bugun bir ajoyib bitta video qilamiz, to'g'risini aytaman, men buni Alekofeda ko'rib qoldim. Indy 5 rejda bilan bildim, Dalnaboyda yurishgan ekan trassada. Shuni biz ham tahlil ko'rmoqchi bo'ldik. Bu g'oya Donidan chiqdi. Men nima aybim yo'q. Biz umumiy o'g'irlamaymiz. Eskapiyeli, zaymis bo'lib chiqib turdi buni. Yo'q, shu videoni olamiz hozir. Mana ko'rib turganingizdek, Doni o'tiribdi har doim video o'zining mashinasining ustida. O'ylayman, bu video sizlarga yoqadi. Agar nobo'da biz bilan birga o'ynagida kelayotgan bo'lsa, GTA 5 RP Rock serveriga kiringlar. Biz har doim shotdamiz, bolalar hammamiz shotdamiz, bemalol kirishingiz mumkin. Kirganingizda biz aytamiz, Big Promo kodini tekshirishdan chiqarmanglar. Big Promo kod sizlarga qalam normalni yuqori beradi. Eng muhim VIP kanal asosida. Mana ishtirokchilarimiz hammasini kamera o'zi ko'rsatib chiqdi, ko'rdinglar, Xo'ja, Muhammadjon, Jahongir, qolganlar hammasi ishda. O'shaning uchun shu bo'shlarni o'zini oldik. Hozir bizani vazifa, xursandchilikdan. Hozir bularning vazifasi, endi mana biz bularning vazifasi kim birinchi borib yukni olib kelib topshirish. Siz nima qilasiz? Mayonizda o'tiraman. Ofga topshirish. O'rtoqlar, agar bizlarni har doimgiz har kungi streamlarimizni ko'rmoqchi bo'lsangiz, Trovaga kiringlar, Donini Telegramga kirsangiz, hamma narsalarni tushuntirib berishgan. Trovaga qanaqa qilib biz har kuni o'shatda streamlarimizga kirsangiz, mazali o'sha streamni ko'rasizlar. Biz aytinni like bosib, podpisatsiya bo'lishdan chiqarmanglar, qalib o'tirdim mashinaga. Hech pul olmadim sizdan pul. 1350. Normalmi? Element aqamiz birinchi o'q. Hop. Tayyormisizlar? O'rtoqlar qani unda mana tayyor bo'lib turib olishdi. Mashdan start beriladi. Bular mashdan to minimum kechan borishadi. Mebel magazin. Ha, mana. Mana mash tochkaga borib, mana mash tochkadan yana shu yerga orqaga qaytishadi. Qani ko'ramiz kim nomadigalar kim. Davay, ketdik, let's go. Hammaga omad. Bu ham o'zining yo'lidan, bu ham. Voy. Mushtlaga. Mushtlaga mashina. Taqtayla chiqib olsin. Hamma o'zining yo'lidan, Doni siz xato qildingiz shu yerda. 3-chi balasiga o'tib ketdingiz, 4-chi. Qarasam 4-chi boshlab kerak. Men urib ketdim. Turma. Orqaga uring. Turingmi ketib? Men yordam beraman, Dani bo'sh sardan bir yordam bergan. Davay, ketdik. Ketdik. Rulda haydash panza deli. Voy. Lekin trassada yomon bo'ladi hozir. Trassada lekin yomon bo'ladi. Orqasiga qarayman. Astara. Men trassani oldi kutaman sizdan tayda. Voy. Lekin tog'i trassaga chiqsa yomon bo'ladi o'rtoqlar. Mana bilan Doni ketyapti mana. Ham oldimda kim men oldimda? Jahongir pinga otgandan bilmaysiz. Jahongir pinga otdi. Jahongir yo'q qolmadi. Voy, orqada paydo bo'ldi. Pingu ishchilar emasmi? Men oldida ko'mi? Qayt. Top to'rmi? Voy, bechora, odami bormadi. Ismi nima? Jahongir. Voy, bilmang. Voy, ot tushib ham qoldi, bor. Endi o'shnisi bu. Jahongir sen ismini so'rashsa, Pingman degan, xo'p. Pingman. Lekin hozir mashta o'zi shunaqa bo'lib bilmayman, nari pasqa nima bo'ladi hozir. O, nari ikki palas, vashik kichkina. Qomajon men bu? Men bu kim? Yo'q, Qomajon emas, o'pga o'tdim. Rost, o'sha anaqa voy, men bu kim? Buramiz orqasidan. Kim bu tiqilgan? Voy. Bechara. Qizil mashinadan boylamay ro'rolamiz bor. Men bu Muhammadjon bu mashinani ham bamfer uchib o'tdi. Ha, bu Muhammadjon. Yo, bo'lmas. Yo'l to'sayapti. Davay, Muhammadjon, 3 bola palasan tutamiz, qarang. Bir-birimiz nima, 3 ta palasan. U pingat xoti Jahongir, o'zingiz anaqa qilmaysiz. Voy. Jon Xo'ja, siz to'xtay qoling, unaqa Jahongir
ketdi o'zi. Ayo, hozir o'zidan oldinda lekin. Muhammadjon, bu yoqqa kerang. Nima kutib turibmanmi? Orqada mashina kelyapti. Yuribsa, gaz bosib turibmanmi? Yur endi, yur endi, endi yur. Endi yur, bo'ldi. Oo, bus beryapti. Bechara. Va bus berin nechi? Ben nechi berman? Chez. To'rtta dalna bo'yi ketyapti. To'rtta lekin bitta yo'l qolmayapti. Har birta ko'rishmagandim. Orqada raptor kelyapti, raptor kelyapti. Oy, yo'llar qilinglar. Raptor, raptor. Aaaa! Uçmaya kaldım. Aaaa! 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 Nimi sekin sen? Oyan, Ali'nin uğrunu kettim, etken attır oldu diye. Başım, oy, rahmat, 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 rahmat adı şey. Uy, o lan yonu mu bu yot? Doğan gör, tıkam lan! Abi, doğan gör, hayvan. Yoş lan mı? Bu kim oldu? Aşkı şuraya var abi, bir eski al. Ut ketolmayot. Vay, mamiga qarashib o'ringlar, u tashlaydim. Kim o? Birmoq moqcha. Ketdi, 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 ketdi. Gol dedi. Osh ketdim. Ay! Kim o'xsin, lekin borib chiqardi. Ketdi, borib. Ay, hali ketdi, yo'q qoladi yo. Birmoq qiladi, birmoq qiladi. Hatto tel sal gaz tashlaydi, gaz tashlaydi. Azgina gaz tashlaydi, vabshe ketib qoldi. Gaz tashlaydi, gaz tashlaydi. Men u ko'ram yo'q qo'yman sizlarni qattasizlar, mana ekan buni. Tuzlab qo'yib yurgan ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Shunda ketamiz, shunda ketamiz, ayt, mashinada ketamiz. Bo'ldi, mana mashinada ketamiz. Chotki turibdi, chotki turibdi. Qani, orqana ekan. Gaz vashi qo'yib yurdim. Da, gaz qo'yib yurmaydi. Mana kim jo'xor? Bar oldi, do'stlar. Kim bormi ketdi? Mashina. Chopam, chopam. Vay, otuz ordiyle. Kaylamız, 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 kaylamız. Sekin, sekin, sekin. Kaçma, uçma. Ben işte sana. Vay, kim durun, ben sakıttım oldu. Vay, vay, vay. Vay, vay. Vay, bir ay öldü bu kadar. Kim? Kim? Vay, vay, içeri kılı. Yomon bermişdim menga, menga yomon berdi. Qachon deb turasiz endi? Ularkan yo'q. Yo'q, endi turish mumkin emas. Yuring, unaqa turish mumkin emas. Emas, ha. Yo'q, yo'q. Nima narsa qidirasiz? Deb o'ldimi, ollaringiz? Kim mana? Men tech. Voy, doni baloningizga qarang nima bo'lib qolgan. Ana baloni yo'q. Qaysi baloni metodi? Ollada, ollada endi. Ey, anaqa bu? Bosmir qilingan, chetga qilingan atayla bu. Chiqishga tayyor turib olaylik, ketamiz. Orqada qaylib ketamiz. Ana drip qilishim bu, xo'jaga. Ay, trasik turamiz. O'n tomoniga, o'n tomoniga liniya yig'ilib olyo, o'n tomoniga. Ha, kutinglar, mana kutinglar. Avval mashin kutamiz o'n tomonda, o'n tomoniga yig'ilib, chiqurish o'n tomonda. Dalna bo'yish kelyaptilar bu. O'rtada video yopayotgan bo'lsa like bosinglar. To'g'risi sizlarga kontent bo'lsin deb riskavat qilamiz. Buning uchun men mana shu o'tirganlar hamma demarga olishi mumkin. Mazaqli demarga qisqa o'tirishi mumkin. Bo'ldi, ketdi. Bu narsa mumkin emas. Ketdi. Men hukumat 4ta dalni bo'yib. Qaranglar, mashina ketayotganda bunda sal yo'lni to'sib, mazasini qochiringlar. Demarga olamizmi? Olamiz. Bo'ldi, buning uchun davay. Voy, Toni, narcha sekinsan, tosh boqam. O'zi anaqa uchib olib, odam asab etmaydi-ya. Mashina, mashina. Mashina, mashina. Qani, qani. O'tdi sen? Voy. Buni o'tib ketdi. O'y salana qoldi. Voy. Nima qildi hozir endi? O'zami. To'xtaylik, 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 trassaga. Anaqa qilib ketamiz. To'xtel gaz tashil, gaz tashil. Voy voy, nima qilyapti u? Voy, uni qoqib ketdilar. Davay, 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 davay. Men sizga ishonaman. O'tib ketdi. Bular vashi demayapti. U blyad, qochib, qochmadi. Uni qochib. Qochib, qochib chiqdi. Instagram balon teshdi. Voy. Sizniki nima? Ketam, dalni avlan yashil. Kim, kim, kim? Ana qaysi biri teshdi? Mana orqada o'tdi. Voy, ikkalasi ham teshdi. Voy, uchtasi ham teshdi. Davay amallar yo'lga chiqib olay. Mo'jiza etib qo'yaman. Vipa bedeli. Tanish. Bu hamma sakradi menda. Yo'chay tomonda. Sirada yammi? Sirada menda sakradi. Bunda. Yo'l yo'qdan mashina haydamaydi. Voy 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 voy. Voy, darma yetlari yo'lga chiqib ketdi. Me. Aynardagi uchaman u. U qo'jarga ketishini qaraylar, drift qilib.
Vay biliyorum, vay biliyorum super kan mı vardı? Beçer arkada. Vay, vay. Beçer gözü yürü ama yaptı. Devay devay teme teme uçuk teme. Vay lan moşuna uçuşunu aldım ben. Ben hatta geldi. Ben böyle uçuk geldi. O zaman arayın gitmesem bunu. Niye? Nişte balon yok. Al işte balon bir tane attı. Bici var. Birinci kez oldu kutmaz. Dani peçin kez var mı? Pacinga. Varaken, varaken pacinga. Çit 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 O taraf yapıldı. Ama kereşine karıyam. Darman yetkirdikler. Vay biliyorum. Kanaka zarak yetkirdik oldu. İki zarak oraya yetkirdik oldu değil mi şimdi ona? Yürü kaldı. Orka ötesi gibi yürüme. Devay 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 devay. Vuru vuru vuru. Vay. Kulup bak yürü. Ma iterdim. Ma iter. Kaç idim iter. Vay tıktı. Tepeden gelme. Tepeden gelme. Yok değil mi? Arkadan iter abi. Arkasından. Neyse ya. Devay devay. Maz giş ona mı? Maz giş ona mı? Dondur. Kitti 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 hamma hamma rabetekala yo'lda. Devay yo'lni ochim, ey yo'lni yoping. Anaqa yo'lni kimdir bo'lgan deshti. Ey anaqasi yo'q ketdi. Kim ikkita ishildi? Ha yo'nimiz ekan. Anaqasi ishilsan bola. Deki deki anaqasi ekan. Tek sirili yo'q. O'shani o'tam. Nima bo'lsa-da. Voy voy. Jo'ron bu xuddi pinga o'tmaydigan deki. Bu bula yomon o'tib ketdi. O'rtaga chiqasi kerak. İki taş kağıt atmadı, iki tek kağıt atmadı. Uyuyor, böyle kemiği yaptı. Ozu bulamaz. Tepege, tepege mi? Tepege mi? Tepege, tepege. Tepege mi? Tepege mi? Ben neyim, tepege kemiği. Kireli hem de bize aylanıp geliyordu. Bak, ben balonu kaçıyorum, değil şimdi. Ağzı yortmuş işte. Vaaah. Vay, bu ne balonu lan, maktı şekeri. Ben bunu oturttum ha. O zaman görür be. Kaç bu da? Tortay va chatama tortay. Qanaqa ketdi? Nima, na ortasiga boraman, kirsa, ko'rsa olaman. Bega yetib oldi, shuni yetib oldi, tortay ham bo'ldi. Nima ana otdi? Abi, voy buni. Bizi to'g'ri kelyapti, hech narsa qilmadi edi. Kerak, hali berdim. Hali qatdi. Muzga qanaqa chiqib qoldi? Tepaga chiqib ketdi, sizga etasi. Sizni beraman, ortaga ketaman, ketinglar. Nima ketdi? Bicherlar jahli chiqib ketdi doni. Men yana jahli chiqdim. Men arujo berib eski menga pistolet. Mana baloni bor. Voy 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 voy. Jahon qandaylar? Men qilib. Ketdim. Qanday doni? Doni. Turib turinglar, o'sha to'g'ri boramiz. Power, kurtay power, kurtay power. Ne, sal qoldirib yuborishing-a. Ko'rdingizmi, bu yerga millimetr qilsa. Ha, stop stop to'g'ri men bilasiz. Bo'pti, kutdim, kutmayman sizlar. Ma, demak, mo'stamam. Tamam, mo'stam o'tib ketdim. Mana sizlar, mo'stam o'tdim. Yo'lman ketdim o'sha yo'lman. Tekin yuradigan mashina mani uchun emas ekan, xullas, mana faqat tekin yuradigan mashina. Voy bechara, voy, hech narsa qilmadim. Ana, kimman bu turgan? Kimman? Voydan beri turibdi. Voydan beri turibdi. Bechara urib-urib buchaga tiqib qo'yishdi. Ular yetib olishgan, ha? Eslar, qattasizlar. Ma orqalaring. Tak orqasi bo'ladi. Ma qopqadan o'tdim hozir. Mana orqaga qaranglar. Nima orqaga qarab turmaysiz? Hech kim yo'q. Sizlar orqadan kelyotganmi? Mana orqamdan kelyotdilar-ku. Sizlar ancha birining orqangizdan qo'yilyapsizlar. Ayta, o'sha qiz hali ham turibdi, bor-ku. Ha, u yerga boribdi. Endi bo'ldi. Ben birinci var ama. Ne oldu? İyi ketot ketot teme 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 red red. Bilet. Sal koldur var.
Makin bu qizilligi red bo'ldi, qizilligi red. Menga boshqa hammasini o'qib o'tirgan. Notlaringni otdan. Ha, biz o'tib ketdilar yo'q ashy. Men zadni berib, musga chiqdim, ular orqalardan sizga ketib qoptilar. Rahmat. Voy, tashar. Bizga qanaqa qildingizlar sizlar? Biz sizlarni boshqa qanaqa dalla bo'yishlarni bo'yish qo'ymaymiz. Nima bo'ldi? Yana ha bo'ldi. Xafa qildilar. O'zim mashina bilan suvga odam olsam, qani? Suv mana kelyaptimi? Uy mazı. Öldüm biz mi? Öldüz mü? İyi. Evet abi zaten. Nakaleni bu valla kız. Yok tam uğurluk et attı var. Maşin aldı. Dali maşin aldı götür valla. Ben aldı ya. Maşin yok götür. Ben bu kız aldı. Böyle ki bu valla. Mit diyorlar. Kim? Siz bilan. Xullas o'rtoqlar, bu bilan videoni tugatamiz. Videomiz yoqmasa, eng yomoni men o'lib qolaman. Like tugmasini bosishni esdan chiqarmanglar. O'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Videolarimiz yoqotdimi yo'qmi? Biz bilan birga. Shu bo'lsa. O, o'laman men. Rahmat, rahmat. Kim mash oldim? Voy. Mana o'tamiz. Biz voy. Voy bela, tamam ama çok. Voy, ne kim? Voy, voy, voy. Не надо. Ай, чехон кетти, бутты бу кетти. Короче, видео же надо тоқтатамиз, ортоқлар видео яқмаган, биз атта лайк басамиз. Мазақ, мазақ қилдим. Амилинг рахмат. Мали, мали, мали. Хайр, сақ-саломат бўлинглар. Кейинги видео стримида кўришганча хайр, трой бўтиб обуна бўлишдан чиқармайлар. Биз бир ўйнасак, GTA 5 RP-га кириллар, биз ҳардан жўтдим, мана шунақа жинерлар қўйрамиз. Хаммага хайр, сақ-саломат бўлинглар. Хайр. Хайр.